Yevropaga berish uchun 6-avgust Bosniyaga borgan, lekin u davlatning rad qilishiga uchrab Istanbulga qaytarilgan Uyg'ur Rana Yarmuhammad va uning 2015-yili tug'ilgan qizi Asmaning Xitoyga qaytarilishi mumkinligi ilgari surildi. 1985-yili tug'ilgan Rana Yarmuhammad aerodromga chiqqandan keyin o'zining Xitoyga qaytarilganligini aytib, yig'lab turib bir video e'lon qildi. O Türkiye amaldorlari hozir bizni Xitoyga qaytarmoqchi bo'lyapti. Men 6 oylik homildor, nima qilishimni bilmayapmiz. Bosniyadan pasporting saxt ekan deb qaytaryapti. Qizim Asma bek qo'rqyapti. O'tinib qolayli, bizga yordam qilinglar deganlarni bildirdi. Bu video e'lon qilinib uzun o'tmay Rana'ning aerodromdagi rasmiyatlari bejirilib qo'yib berildi. Xitoy Davlat İşleri Ministerligi Hong Kong va Makao ishlar ishxonasining boshlig'i Jiang Xiaoming Hong Kongning 1997-yili Xitoyga qaytarilib berilgandan buyongi eng jiddiy va eng nachar bir krizga duch kelganligini aytdi. O Hong Kong vaziyatini muzokara qilish uchun Xitoyning janubidagi Shenzhen shahrida bir oraga kelgan doiralarga rayon vaziyati haqida doklad berib, Hong Kongdagi krizis 60 kundan ortiq bir vaqtdan buyon davomlashyapti dedi va zo'ravonlik faoliyatlar ko'payyapti, jamiyatga ta'siri bag'ansir kuchayyapti. Hong Kong Xitoyga qaytarib berilgandan buyongi eng jiddiy, eng yomon krizga duch keldik deyalaymiz deganlarni bildirdi. Xitoy Xalq Qurultiyi Hong Kong vakillar o'miki, mamlakatlik Xalq Qurultiyi a'zolari va mamlakatlik siyosiy maslahat kengashining vakillari qatnashgan yig'inga Hong Kong o'qituvchilarining taklif qilinmasligi diqqatni tortdi. Interpol Hindistonlik diniy olim Zakir Naik haqida Hindistonning talabi bo'yicha qizil ranglik tutish buyrug'i chiqarishni rad qildi. Zakir Naik Interpolga bu talabni rad qilganligi uchun rahmat etdi. Hindiston hukumatining terrorlikqa va zo'ravonlikqa qarshi da'vatlar bilan to'nilgan islom olimi Zakir Naik haqida tutish buyrug'i chiqarish uchun xalqaro jinoiy ishlar soqchi tashkiloti, ya'ni Interpolga qizil ranglik uqtirish chiqarishni talab qilgan iltimosi rad qilindi. Interpol Hindistonning Zakir Naik haqida 3 qitim qizil ranglik uqtirish chiqarishni talab qilganligini, lekin yetarli dalil isbot bo'lmaganligi uchun buningga ruxsat qilinmaganligini bildirdi. Sodiq Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayevni qo'lga olish uchun jamoat xavfsizlik xodimlari uning uyiga besib kirdi. Sobiq prezident Atambayev soqchilar tomonidan elib berilgan harakatda qo'lga olindi. Harakat jarayonida soqchilar bilan Atambayevning qo'g'dovchilar orasida chiqqan to'qinishda bir soqchi hayotidan ayrildi, oz deganda 30 kishi yaralandi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Koreyaga 800 million dollarlik qurol setib berishni tasdiqladi. Amerika Mudofaa ministrligi qarmog'idagi Mudofaa bexatarlik hamkorlik organi tomonidan e'lon qilingan bayonotda 12 dona MR-60R tipli ko'p qilliq qo'llanishchan tikuchar va aslahalarni setib olish talabining tasdiqlanganligi bildirildi. Shuning bilan birga Koreyaning yana 13 dona harbiy radar, 25 dona T-700GE tikuchar motori, 1000 dona suvosti paraxoti izlash sistemasi, turli aloqa uskunalari va zapas asboblarini setib olish taklifiga tasdiq berilganligi bildirildi.